Toshkentda Jack Halifning bo'lib o'tgan konsertidan so'ng xabaringiz bor, ko'plab ko'cha, ya'ni kriminallarga qarshi reydlar o'tkazildi. Dastlab O'rta Osiyoga smotrayachi deb nomlangan Baxti Tashkentskiy qo'lga olindi. Undan keyin shogirdlari, ya'ni kichkina-kichkina o'sha tumancha shaharchalarga qarovchi, jumladan Said Aziz Metkaradok va uning boshqa do'stlari qo'lga olina boshladi. Bugun 3-dekabrda yetib kelgan ma'lumotlarga ko'ra Salimboy ham qo'lga olingani va hozirda Qora G'ofur nomi bilan tarqalgan G'ofur aka esa qidirilayotganligi haqida xabarlar keldi. Salimboy vacha taxallusi bilan hammaga tanish bo'lgan Salim Abdullayev Toshkentdagi uydan ushlab ketildi. 1-dekabr kuni kechqurun O'zbekiston huquq-tartibot idoralarining maxsus bo'linmalari tomonidan Salim Boyvachcha taxallusi bilan tanilgan Salim Abdullayev qo'lga olindi. Bu haqida uznews.uz manbasi xabar berdi. Ma'lumotlarga ko'ra, Salim Abdullayev Toshkent shahrida joylashgan Oq uydan olib ketilgan. Hozircha ushbu xabarlar haqida hech qanday rasmiy ma'lumotlar mavjud emas. Eslatib o'tamiz. Avvalroq Toshkent shahrida kriminogen vaziyatni yaxshilash bo'yicha keng qamrovli tezkor profilaktik tadbirlari o'tkazilayotgan haqida xabar berilgandi. Konsert bir sabablardan biri xolos. Dastlab ularga avvaldan deylalar to'plana boshlagan va bu holat bugungacha yetib kelgan. Ko'plab insonlarning og'zida ovoza bo'layotgan Said Aziz Metkaradok aslida kim? Va nega u Murod Xonto'rayev bilan qarama-qarshi dushman bo'lgan? Albatta, mazkur iddaolarga ko'ra, Said Aziz Metkaradok ham o'z hurmatiga ega va Toshkentga smotrayachi, ya'ni Toshkentga qarovchi inson bo'lish uchun harakat qilgan. U paytlarda dastlab Murod Xonto'rayev smotrayachi bo'lganini menimcha hamma yaxshi eslaydi va Murod Xonto'rayev 2018-yil bilasizlar suiqasd yuzaga kelgan. O'sha suiqasdda bu insonning qo'li borligi aytilgan. Ba'zi bir bloger, ba'zi bir jurnalistlar xuddiki ulardan insonlar aynan bu insonlar qamaladimi, nima bo'ldimi deb so'rayotgandek video murojaatlar qilmoqda. Go'yo bizdan ko'pchiliklar so'rayapti, bunaqa bo'ladimi deb, ya'ni o'sha xalqqa o'ziga savol berib aravani quruq olib qochmoqda. Aziz yurtdoshlar, albatta bo'layotgan holatlarni siz yoki men yoki menman degan jurnalist yoki bloger oldindan aytib bera olmaydi. Sababi holat ancha qiyin. Albatta bo'layotgan hodisalarni kunma-kun sizlarga yetkazamiz degan umiddaman. Bu orada kommentariy qismi ochiq. Kimga nima deb yozmoqchi bo'lsangiz, esingizda bo'lsin, o'sha insonni o'sha fikringizni o'qib chiqadi. Kommentariyga fikr va agar malol kelmasa bir dona like bosib qo'yasizlar degan umiddaman. Tinchligimizga ko'z tegmasin. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.